Qarindoshimnikida hashar dedingiz. Mana bir tog'amnikida hashar dedingiz. Amma xolangiznikiga-yu birato'la yotib ola qoldingiz. Uyingiz kelganda mana kuningiz ustaga qoldi. Ehe, hormeli. Hashar elga yarashar. Amakivachcha jigarlar bir-biriga qarashar. Qo'lni ishi ko'p deb cho'chma, jiyan. Qancha hashar bo'lsa ham tog'ingni o'g'liga suyan. Hasharda jamoa jamku, faqat ammani o'g'li kamku. E, hamma hamma bilan, xolani o'g'li sizlar bilan. E, qoyil mani. Bunaqa qarindoshlarni internetdagi videolarda ko'rganman. Hayotda ham bor ekan-da. Shu uyingga qancha kraska emulsiya ketsa, amakini o'g'lidan. Amakini o'g'li emulsiya kraskani ko'tarsa, gazoni mandan, tog'ingni o'g'lidan. E jigar, ammani o'g'li podarka emas, chiroyli lyustrali manda. Kelinga jigarim, hashar tugaguncha qancha yeb ichari bo'lsa mandan, xolangni o'g'lidan. E, borligiga shukur, jigarlarim. Mana qarindosh urug' jigarlar nimaga kerak? Yaxshi yomon kuninglarda yoninglarda yelkam yelka turishing ham kerak. Mana shu videoni shunaqa oqibatli qarindoshlar jo'natib qo'yamiz. Video yoqqan bo'lsa bitta like bosib qo'yinglar. Meni jigarlarim.